Ishqibozlar uchun 2015-yil kraskasichi. Kraskasi ikkita detalda bor. Qaysi? Bitta eshigida, bitta eshigida пятно bor. Uchinchi pastda diska, balonlar yaxshi. Sumkasi yo'q. Mana salon holatlari. Yangi magnitofon, chexol, evi kordapoli. Qaysi eshigida пятно bor? Orqa eshigida пятно bor, bittasi полный. Orqa eshigida пятно si bor. Mana yuksak metan gaz. Mana pol holatlari. Sumka, gaz, yumshoq bo'lib, xona. Yurgan qanaqa aka buni? Yurgani 182. 182 ming kilometr yurgan. Kraskasini aytildi. Kraskasi. Generalni chiqadimi? Yo'q, оформить. Оформление ekan. Mana eshigida bormi? Bitta ponni mana eshigida. Oldida пятно, orqasi полный. Ha, mana orqa eshigida ponni mana qanchalik пятно? Ana shu yarmi пятно. Yarim ekan. Variant barter bormi? Ha, barter bor. Barter bor ekan. Deva mashinaga. Dev mashinaga. Deva mashinaga barter bor ekan. Narxichi? Narxi 8200 beramiz. 8000 dollar kam bor. Telefon nomer 91 91 362 362 1302. 1302 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Qayerga boshda? Shaharniki. Namangan shaharniki.